Kimlerdir qilgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lib, ozodlikda halol yashash qadrini anglagan bir paytda yana kimlerdir nafsining izmiga tushib, harom luqma tufayli ozodlikdan mahrum etilish arafasida turibdi. Samarqandda issiqxonalarga o'rnatilgan radiatorlarni o'g'irlashda gumon qilingan guruh ustidan surishtiruv ishlari olib borilayotgani haqidagi lavha dasturimizni davom ettiradi. Rostlar! Savar dolu. Assalam. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan issiqxonalar uchun mo'ljallangan radiatorlar o'g'irligi bilan shug'ullanadigan jinoyat guruh qo'lga olindi. 2021 yil 13-fevraldan 14-fevralga o'tar kechasi o'ziga tegishli bo'lgan issiqxona ichidan 21 dona isitish radiatorlari noma'lum shaxslar tomonidan o'g'irlab ketilganligi holati yuzasidan Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi tezkor tergov guruhi zudlik bilan voqea joyiga chiqib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, mazkur o'g'irlik yuzasidan tezkor tergov surishtiruv ishlari olib borish natijasida mazkur o'g'irlikni Andijon viloyati Andijon tumanida yashovchi Xurshid, Abduqahhor, Doston, Oybek, Azamat, Akbar ismli shaxslar o'zaro jinoyat til biriktirish natijasida mazkur o'g'irlikni sodir etilganligi aniqlanib, surishtiruv jarayonida gumonlanuvchilardan 136 dona isitish radiatorlari daliliy ashyo sifatida tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirib olinib, surishtiruv jarayonida ma'lum bo'lishicha andijonlik yigitlar oldindan jinoyat til biriktirib, faqatgina isitish radiatorlarini o'g'irlash bilan shug'ullangan. Kuza kunda emas, kunida sinadi deganlaridek, oson daromad topishni ko'zlagan yigitlar endi qonun oldida javob berishadi. Holat yuzasidan hozirgi kunda Ishtixon tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deyishadi. Umid qilamizki, belgilangan jazo jinoyat ko'chasida adashib yurgan boshqa insonlarga ham saboq bo'ladi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.